Xo'p, ertalabdan ishlarni ham boshlab oldik. Mana birinchi klientimiz o'zi. Voy janob, to'xtang, to'xtang. Videoga like bosish esdan chiqmasin. O'zingizni bosib oling, vohma qilmang. Tinchlikmi? Kimdirdan qochyapsizmi deyman? Ha, ha, kimlardan qochyapman, tez-tez haydang, bo'lmasa ikkalamizga ham yomon bo'ladi. Unday odamni ichiga g'ulg'ula solib qo'ydingiz. Qayerga hayday? Billining do'koniga. Billi moshina ustami? Ha, ha, o'sha, tez-tez faqat. Voy, uzr lekin. Uncha haydashni bilmayman mashinani. Hop, Billi do'koniga bo'lsa, Billi do'koniga-da. Hop. O'zi kimdan qochyapsiz? U sir. Aha, mana yomg'ir ham yog'yordi o'zi sizni qochayotganingizga. Mana Billi do'koniga ham keldik esa. Sizdan 10 ming so'm bo'ladi. 10 ming so'm? Hozir, hozir. Hop, pul ham bermaysizmi? Hozir beraman deyapman-ku. Mana sizga 30 ming, 10 ming emas, 30 ming beraman. Aha. Rozimisiz o'zi? Ha, ha, roziman. Mana moshinani ham парковка qilib qo'ydim. Garajga, Billi garajiga hozir shu yerda turib tursa обед qilib kelsam. Qornim ancha och qolib ketdi o'zi. Обед qilsam ishlaymiz keyin. Hop, обед ni ham qilib oldim. Endi ishda davom ettirish kerak. Mana do'stimning kafesi. Mabodo yo'linglar tushib qolsa kirib o'tinglar. Ishda davom ettiramiz endi. Hop. Mashinam qani men? Voy la'nati. Billini mashinasi turibdi, meniki yo'q. Mana shu yerga qo'ygandim-ku. Ichkaridan bo'sh. La'nat, qayerga ketdi mashina? Kimdir mindimikan, e? Voy la'nati, yaqinda olganim o'zi. Kalit menda bo'lsa, qanday olib qochishgan buni? Mana shu mening mashinammi? Eshigi ochiq. Oldida hech kim ko'rinmaydi. Kim bu yoqqa qo'yishi mumkin? Eshigi nima ochiq buni? Hamma joy joyidami ishqib? Yaxshi. Voy boshim. Voy, qayerdaman? Voy, kimsan? Voy, kimsan deyapman. Bu yerda faqat men savol beraman, sen faqat javob berasan. Voy. Menda nima ayb? Boyagi yigit qayerda? Qanaqa yigit so'rayapsan yana? Bilmayman hech qanaqa yigitni. Boya sen olib chiqqan yigit, taksida olib ketding-ku. Qaysi yigit bilmayman. Hozir peshonangdan darcha ochib qo'yishim mumkin. Tez-tez aytasanmi yo'qmi? Bilmayman deyapman-ku. Unda hozir men qaytib kelaman, sen yaxshilab mana shu yerda o'ylab o'tirasan. Aytmaganingcha chiqarmayman. Voy la'nati. Voy boshim, nima bilan urdi o'zi boshimga?